maktab, litsey, kollej va oliygohlar bitiruvchilari kamida ikkita chet tilini mukammal bilishlari shart. Agar mana shunday katta marra olmas ekanmiz, natijaga erishmaymiz. Bu qat'iy talab har bir ta'lim muassasalari rahbarlari faoliyatining asosiy mezoniga aylanishi lozim. Shuning uchun joylarda chet tillarini o'rganishga yetarli sharoit yaratish va uni ommalashtirish barcha rahbarlarning asosiy vazifalari bo'lishi kerak. Zamon o'zgaryapti. Zamonda o'zi bizni shunga taqozo etayaptiki, mana shu chet tillarga e'tiborimizni ochirishdi. Mamlakatimizda xorijiy tillarni o'rgatish bo'yicha kelajak uchun mustahkam poydevor bo'ladigan yangi tizimni yo'lga qo'yishimiz vaqt soati keldi. Buning uchun birinchidan Vazirlar Mahkamasi huzurida xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish agentligi tashkil etiladi. Eng avvalo dunyoda samarali natija bergan o'qitish metodikalari, dastur va darsliklarni bog'cha, maktab, litsey, oliygoh va o'quv markazlarida joriy etib, xorijiy tillarni mukammal o'zlashtirishga ko'maklashadi. Juda katta reja olayapmiz o'zimizga. Bu tizimni mutlaqo o'zgartirmoqchimiz. Tizimli joylarda mana shu chet tillarni o'rganish uchun mana shu agentlik tahlil qilib, xorijiy mana shu metodikalarni o'qitishdi, dastur va darsliklarni olib kelishimiz kerak, o'rganishimiz kerak. Bu kichkina masala emas. Bundan buyon xorijiy tillar o'qituvchilarini oylik maoshi ularning malakasiga qarab belgilanadi. Xalqaro sertifikatni dastlabki va o'rta darajaga olgan o'qituvchilarga 40% va yuqori natija ko'rsatishlarga ega bo'lganga 50% ustama belgilanadi. Bu juda katta masala va juda katta motivatsiya. Bunda yuqori ball olgan o'qituvchilarga xalqaro sertifikat olish uchun test topshirish xarajatlarini qoplab beriladi. Bir kishiga o'rtacha 2 milliondan buni davlat qoplab beradi. Chet tillarini o'qitish bo'yicha joylardagi haqiqiy ahvol oldimizga qo'yilgan katta rejalarga mutlaqo munosib emas. Bugungi kunda ta'lim tizimining o'zida 2000 dan ortiq chet tili o'qituvchilari lavozimi vakant bo'lib qolmoqda. 2000. Shuningdek 1400 ta maktabda chet tili o'qitish sifati mutlaqo qoniqarsiz ahvolda. Bu ko'rsatkich eng ko'p Qashqadaryoda 380 ta maktab, Samarqandda 287 ta, Jizzaxda 140 ta, Toshkent viloyatida 120 ta, Surxondaryoda 90 tani tashkil etadi. Maktablarda ishlayotgan jami 53 ming nafar chet tili o'qituvchilarining atigi 4% milliy va xalqaro til bilish to'g'risidagi sertifikatlarga ega. Bor yo'g'i 4%.